Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kanalimizni muntazam kuzatib kelayotgan muxlislarimiz, hurmatli obunachilar, judayam uzoq vaqt videolar qilolmay qoldik. Yangi furalarimiz keldi. Dekabristlarimiz махровый, mana bunday цвет lardan keldi. Sarig'lari bor, чистый белый lari bor, красный lari bor, hurmatli obunachilar. Bemalol zakaz qilaverasizlar. Sanseveriyalarimiz ham, voy, bularimiz hozir sikaslarimiz, mana ko'rib turibsizlar. Mana shularimiz 120 mingdan berib yuboryapmiz hozir. Mana bambuklarimiz bor, bularimiz 110 mingdan berib yuboryapmiz. Mana bunday yangiliklarimiz kelgan, mana bularni ham hozir 50 mingdan berib yuboryapmiz, hurmatli obunachilar. Keyin tashqarida turadigan mana bunday gulimiz bor, bundan ham berib yuboryapmiz 55 mingdan, ular 65 mingdan ekan. Kalanxoya, nematantus, оранжевый si, красный si, mana красный gullaydi bunisi. Bunisi оранжевый gullaydi. Kalanxoyalarimiz mana uchta цвет i bittada. Hammalaridan bor. Hozir antoriumlarimiz oqlari и juda chiroyli gullarimiz juda ham ko'p. Gigantlarimiz ham bor. Kameliyamizni sarig'i deysizmi? Yo'q, sarig'i emas, u pushti, oq, qizil, har xil ranglardan bor. Hozir hali tovarlarni chiqazib ulguzmadik, hurmatli obunachilar. Keyin gortenziyalarimiz bor. Sanseveriya, o'sha allergiyaga qarshi gulimizdan mana juda ham ko'p bor, hurmatli obunachilar. Bularimiz 55 mingdan. Mana holatlari yaxshi. 3 litrlik tuvak ekadigan bo'lsangiz, mana qo'limda ushlab turibman. Нормальный mana. Sanseveriyamiz mana bunday вид idan ham kelgan. Juda ko'pchilikka o'tgan safar yetmagan, shuning uchun bundan ham bor. Bularimiz 85 mingdan. Diamondni juda kattasidan keldi, hurmatli obunachilar. Bular juda ham katta. Hozir bundan chiqarish ozgina qiyinroq bo'ladi. Nimagaki bular juda jipis turgani uchun. Bularimizdan ham bor. Mana. Mana juda ham katta, bundan ham kelgan, hurmatli obunachilar. Hozir zamiyamizda черный lardan bor, kofelarimiz bor, gortenziyalarimiz, mana gortenziyalarimiz ham bor. Ochilib chiroyli turishibdi hammasi. Hozir gullab bo'lguncha xonada qo'yib turib, gullab bo'lgandan keyin уже shunday kesib olib turib hovliga ekib qo'ysanglar, tagidan yana chiqaraveradi. Kameliyalarimiz 150 larni 130 qilib yubordik, hurmatli obunachilar. Mana g'unchalari вообще shig'ir-shig'ir g'unchalari. Mana qishda gullab sizni xursand qilib turadi. Mana juda chiroyli, mana g'unchasi полный g'unchada 130 dan qilib yubordik. Mana shular 150 dan sotuvdi edi. Xo'p. Hozir mana bu tomonga ham o'tamiz. Bu tomonda ham mana zamiyamiz черный lari. Xo'p, aklonomiyamizni shundaylari. Mana bulardan yana keldi. Medalyon sortimizdan keldi. Aglanomiyamizni qizil kattasidan keldi. Leolarimiz bor 60 mingdan. Xo'p, mana bu Silver Baby'miz ham bor. Bularimiz 85 mingdan mana. Doti sortimizdan keldi mana. Bu ham bor 85 mingdan. Bundan keldi. Crimson sortimiz bundan bor. Mana bunday chiroyli oq tuvayli Diefenbachkamizdan ham keldi mana yana. Bundan ham bor. Pahiralarimiz har xillari. Kubik Rubik deysizmi? Keramika deysizmi? Mana bunday обезьянка deysizmi? Mana shunaqalari ham bor. Har xillaridan bor. Xo'p, kaktuslarimiz mana uchtaliklari bor. Xo'p, bularimizdan bor. Azaliyalarimiz mana shunday gullab turgan holatlari bor, hurmatli obunachilar. Diefenbachiyalar. Araukariya archamizni mana 125 mingligi bu, 130 mingligi bor, 160 mingligi bor, har xillari bor. Ko'rganinglardek azaliyamizni bunisi mana 110 mingligimiz, 65 mingligi bor. Mana bunday idishchasi ham shart emas, mana spatifilimiz mana shunday o'sadi o'zi. Bularimiz bizda hozir 80 mingdan. Azaliyamiz eng kattasi mana shu bo'ladi. Mana bularimiz 400 mingdan bor. Polni gullab turadi. Uyga qo'ysanglar turaveradi hozir. Spatifilumlarimiz 40 mingdan, 45 mingdan har xil sikaslarimiz bor. Katta gullarimiz ham juda ham ko'p, hurmatli obunachilar. Hali ochib ulgurmadik. Mana bu sikaslarimiz bor. Bularimiz bizda hozir 370 yo 400 mingdan. Mana bularimiz mana 150 mingdan qilib yubordik. Aglanomiya Silver Baby mana shunday holatda mana Silver Baby qaranglar. 140 mingdan. Zamiyalarimiz mana makayanalar, kumkuvatlarimiz kelgandi. Mana bularimiz hozir ochig'i bor. Mana prям shunday uzib yesa bo'laveradi mana. Bularimiz ham bor. Mana bularimiz ham bor, antoriumlarimiz. Hali u yoqda taxlab ulgurmaganmiz. Bularimiz mana zamiyalarimiz, mana kratonimiz ikki xili bor. Ikki xili bor, hurmatli obunachilar. Mana ikki xili. Sanseveriya kattalardan keldi. Mana bu ko'klardan keldi. Kraton mana bu kattasidan keldi, mana shtamp holatlaridan bor. Sanseveriyamiz mana bunaqasidan ham bor. Gardeniyamiz черный sidan keldi. Уже mana g'unchalar yoyilay deb qolganlaridan bir ikki kun уже yoyilib ham qoladi. Azaliyamiz mana oqi, малиновый si, hammasidan bor, hurmatli obunachilar. Hozir teplitsamiz gulga to'ldir. Har xil ofislarga, uylarga oladigan gullarimiz ko'p. Bemalol kelib, aylanib ko'rib ketsanglar bo'laveradi. Barchalarni taklif qilib qolamiz teplitsamizga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ha, aytgancha, Instagram kanal ochganmiz. Instagram kanalimizga o'tib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. YouTubeda obunachilarimiz judayam ko'p. Iltimos, hammanglarni Instagram kanalimizga o'tib, obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz, hurmatli obunachilar. Instagramimizni yana ham kuchaytirishimiz uchun hozir Telegram kanalimizda narxlar hamma yo'g'i bilan bor. Telegram kanalimiz bilan Instagram kanalimizni men ссылка larini qo'yib qo'yaman. Barchanglardan iltimos qilib qolamiz, o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.